Rahmat kattakon, ishonchli ekan. Specialist Groupga ishonsa bo'ladi. Albatta kelinglar, ko'ringlar. Hammaga omad. Assalomu alaykum. Aka, charchamadinglarmi? Xudo xolasa qalay bo'ldi aka bizani xizmatlar? Bo'ldi aka, ishonchli ekan hammasi. Qanchada aka? Qancha bo'ldi topshirganingizga? Bir haftada xudo xolasa hamma biletlarimizni olib berishdi. Angrendan uchib ketyapmiz xudo xolasa. Angrendan xudo xolasa mana bu yoqlar ham sheriklari bor. Xudo xolasa. Mana birinchi potogimizni Novominskga uchiryapmiz. Xudo xolasa bugun 9-aprelda mana уже uchib ketishyapti. Specialist ishoninglar, hammaga omad, kelinglar, topshiringlar. Aka, tabriklaymiz, ishlarga omad. Rahmat. Charchamanglar.